Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Doktor bilan maslahatlashdim. Doktor bilan maslahatlashib, shu bo'ydoqlarimizga kerakli preparatlar bo'yicha maslahat qildim. Qanaqa preparatlar? Mana bo'ydoqlarimizni qizlarni borib ko'rishyapti ekan, qizlardan ayb topishyapti ekan, unaqa edi, bunaqa edi deyapti ekan. Qolaversa, ikkinchi tomonda ham baribir gap bor. Ikkinchi tomonda shu qizlarimiz ham nos qilishyapti ekan, qiz tomondagilar ham nos qilyapti ekan. Zo'r bola borsa, zo'r boladan sovchi borsa ham nos qilishyapti ekan. O'shanga men doktordan preparatlarni so'radim. Bor ekan, yaxshi shunaqa preparatlar bor ekan, qo'llasa bo'ladigan yaxshi preparatlar bor ekan. O'shalar yozvasalar, qalam ruchka qilib yozib olinglar. Agar foydalanganlar bo'lsa, kommentariyada foydasi bo'ldimi, yo'qmi aytasizlar. Birinchisi mushtalgin. Ikkinchisi tepkitsilin. Shapalag'in degani chiqibdi yangi, bu Qozog'istonda ishlab chiqarilgan shapalag'in degan ekan. Shunaqa. Aynalib tepgin degani bor ekan, zo'r. O'sha tepkitsilinda 2 barobar kuchliroq ekan, o'sha aynalib tepgin degani bor ekan. Shu dorilardan xudo xolasa olib bitta-bittadan iste'mol qilinsa, udarning dozi qilib yuborilmas ekan, buni retsept bilan berilar ekan. Retseptini men olib qo'yganman, kopiyasini если что kesalaring tashlab beraman yoki kommentariyada retsept so'zini yozib qo'ysalaring tashlab yuboraman. Foydalanib baxtli bo'lib ketishlaringga yordam beradi. Tanijonlaring sog' bo'lsin. Kuzatib borishda davom etayotgan barcha mehribonlarimdan juda ham minnatdorman. Sog' bo'lasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Sog' bo'lasizlar. Eslatib o'tamiz, so'nggi so'z o'rnida bugun xudo xolasa Oltiariqda xizmatdamiz. Oltiariqlik bo'ydoqlarga ham mana xudo xolasa navbat yetib qolyapti. Hushyor bo'lasizlar. Barcha Oltiariqlik bo'ydoqlarga hushyorlik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli muxlislar, qadrdonlar, Farg'ona shahri va viloyatlaridagi aziz obunachilarim. Juda ham ko'p talab va takliflar tushyapti. Bunga ham e'tibor bermasam bo'lmaydi. Jingdekkina bir ma'lumot o'rnida shuni yetkazib o'tmoqchimanki, qayerga borsam, shu Instagram sohasida mana faoliyat yuritayotganimizdan buyon qayerga borsam ham, kim bilan gaplashsam ham, Akmal aka reklama olyapsizmi, Akmal aka reklama olyapsizmi? Albatta shu narsaga men e'tibor qaratmagan ekanman. Shu bo'yicha bir savol javob qilsak, qani kim shu fikrga qo'shilasizlarmi? Ya'ni kim juda ham ko'p takliflar bo'lyapti reklama olish masalasida. Sizlar nima deysizlar? Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Qo'shilaymi reklamaga, olishni boshlaymi yoki reklama berishni xohlovchilar bo'lsa, bironta bir 10 ta aksiyami, bir shunaqa narsa qilaymi? Misol uchun 10 tasini bir bepulga olib berib, shunaqa bir yo'nalishlarda qo'shaylikmi, foyda bo'ladimi, zarar bo'ladimi? Haqiqatdan ham Instagram sohasida men yangi bo'lganligim uchun qaysi to'yga boramanmi, bironta tadbirga boramanmi, qayerga borsam ham yoshlar bilan maslahat qilib, ulardan so'rab, o'rganib shu kungacha olib kelyapman. Men o'zim dono, o'zim o'rganib deya olmayman bu sohani. Instagramda juda ham ko'p ukaxonlarim yordam berishgan. Mayda-chuyda detallarni o'rgatishgan, erinmasdan ko'rsatib berishgan. Ulardan juda ham minnatdorman. Sizlarning fikrlaringizni kutib qolaman. Shu soha reklama bo'yicha nima fikrdasizlar? Bir eshitaychi, qolganlarda ham unga qarab turib faoliyatga keyin yana qo'shimcha bir narsani tatbiq qilish yoki yo'qligini o'ylab ko'raman. Sizlarga katta rahmat oldindan javoblaringiz uchun.